Mana bu kiyimingni ahvolini qara, torligini qara, mana bu ochuqligini qara. Ey Xudoyim, mana bu sochlarni qara. Patey, patey. Shu narsani hozir gaplashishimiz shartmi? Shart, shart. Hozir gaplashishimiz shart. Tushundingmi? Iloyim ilovonda mana shu yigitga tegib dab bo'l. Dab bo'l. Man ham shuni harakatidaman. Voy, qarang, yuring unda harakatchan qiz. Assalomu alaykum. Voy, o'zim o'rgilib ketay. Voy, meni supermenim. Voy, o'zimni xalaskorim. Voy, boringga shukur. Aylanib ketay, aylanib ketay, boringga shukur. Qani kuyov bola, gapiring. Avvalambor shundoq chiroyli qizni tug'ib tarbiyalaganingiz uchun kattakon rahmat. Ochki nechi taqas? 35 mi? Hamma yo'q, botoks bo'yatibdi-yu buni. Balki kartir. Men 3 ta universitet tugatganman. Mashinam bor, hamma narsa tayyor. Kakras. O'zi qizim tayyor narsani yaxshi ko'radi. Ha qizim? Bundan tashqari to'ydan keyin alohida yashamoqchimiz. O! Zo'r. Manga desa, kulbada yashamaysizmi? Orolni qoq o'rtasida yashamaysizlarmi? Mana shu qizni uydan olib chiqib ketsangiz bo'ldi menga. Ha bo'ldi, olib chiqib ketaman. Yaqinda onamga ko'rsatdim. Ko'rib, aqlli, odobli qizga o'xshayapti dedilar. Shunaqa qizman o'zi. Shunaqa qissani onasini sezga urganlari o'lgan shekilli. Onangiz ham ochki taqilami deyman. Yo'q, oyimda hammasi yaxshi. Ya, onalar albatta yaxshi. Lekin bir gap bor. Molni sotsang, aybini aytib sot degan. Qaysi mol? Voy. Ma bu molni-da. Malikami unaqa demang. Turandoq bu. Ha? Ish qilmaydi. Dangasa, ayyor, hech narsani priznavat qilmaydi. Menga farqi yo'q. Qizingizni boricha yaxshi ko'raman. Mabodo burjingiz qo'ymasmi? Yo'q, sher. Ha? Sher ekan. Buga, qo'ying boshimizga baxt qushi qo'nganda. Qarang-a. Qo'y, nima qilasan bu bechorani? Turishini qara. Uvol senga. Umrini hazon qilib nima qilasan? Xo'sh, mayli, roziman. Mamiga qo'l qo'ying. Sotilgan tovar qaytarib olinmaydi. Ma'muriyat kim? Man-de. Roziman. Voy, qizim tez tur, aynib qolmasin. Bora qol qizim. O'tir, menga qara. Erkakcha hozir va'da berding-a. Agar qizingiz undog'ida, bundog'ida deb qaytarib olib kelsang, men seni dabdalangni chiqaraman. Tushundingmi? Keyin taqarsan. Rahmat onajon, meni qizingizga mos ko'rganingiz uchun.